To'xtang, to'xtang. Hozir sizlarga Qo'qon davlat universiteti san'at va sport fakulteti cholg'u ijrochilik kafedrasi haqida ma'lumot beraman. Ever since I was a kid, I've been legit. If I was you, Bu yerda talabalar sirtqi hamda kunduzgi ta'lim shaklida tahsil oladilar. Musiqasi bor endi, Oyxon menga yor endi. Maysara xalosh damlab, shu tun menga zavr endi, shu tun menga zavr endi. Bu yerda talabalar xalq cholg'u ijrochiligi, fortepiano, organ, torli cholg'ular hamda professional ta'lim cholg'u ijrochiligi yo'nalishlari bo'yicha tahsil oladilar. Agar sizlarga ham shunday natijalar kerak bo'lsa, sizlarni Qo'qon davlat universitetida kutib qolamiz.